Mantel. Alcam Ostan, Nermur Tekin, Hamda Samandar. Ya o'z gapirganda foydasi yo'q-da o'zi. Shular o'rniga bir ikkita alma yeysam, shu paytgacha hosil kerak, qo'yliq qilib borib sotaman, noto'g'risi. Qo'ying, aka, yosh katta, yosh mallar bilan nima qilyapsiz? Bo'ldi-da. Bularga har ko'rsatuvda o'sha maslahatlar berdim, mana inobatga olmadilaring, bu safar men ko'rsatib beraman, keling, siz ham keling, Sanjar. O'ting, o'ting. Yo'q, siz o'tmang, o'zi ikkita yetadi. Mana mana shu bolalar sizlarga. Mana yo tabrigim, sizlar ham bizga o'xshab qolib kuchliroq chiqinglar mana. Mana endi kuchaydilaring mana. Sizlarga shu bolalar. Ey, turda, Ziyan. Ay, zritel tamam o'tib ketib bor. Sizga kelamiz, bayilma kerak. Barcha to'g'ri. Mana ma'lumot yoqmoqdi o'zi. Rahmat yana bir bor ustozimiz Qobil akaga ham qarsaklaringiz bo'lsa. O'zi boshqalarga gapirmoqchi edim. Mana rosa joyi kelib qoldi. Bugun studiyamizda nafaqat aktyor, balkim ikkita rejissyor yig'ilgan. Sizlarning kinolaringizni men doim ko'raman. Kinolari uchun bitta qarsakcha olinglar, mana shu insonlarni. Qoyil gap-so'z yo'q. Tasavvur qilinglar, mana tasavvurlaringizcha qiynamoqchiman. O'zlaringiz sal qiynaysizlarda tasavvur qilinglar. Oskar olgan kino Titanic filmini Javlon Shodmonov olganda nima bo'lardi? Birinchi bo'lib kinoda nomi o'zgarardi. Kinoda nomi kemadagi payshanbadan payshanbagacha dedi. Deki bu kinoda kema hali muzgurilib ikkiga bo'linib cho'kib ketmaydi. O'zbekcha kino bu. Bosh rolda mana aktyorlar bo'ladi. Ustozimiz Shukrullo Isroilov, Halimaxonim Ibragimova, Otabek Mirzaxolov va Dilshod Musabekovlar bosh rollarda o'ynashadi-da. Ular mana shu kemani o'sha uchki qismi bor, hali qiz bilan bola bunday turadigan joy. Ana shu joyga kelishatdi. Birinchi Shukr aka kelinglar bir o'sha kinoda eslaylik deydim, ne qiladi? Mana kema mana shu joyida uchidan cho'kishni boshlaydi bu kinoda. Keyin bu kinoda bosh rolni Azramet o'ynaydi. Bu endi aktrisani farqi yo'q, chunki u 3-chi darajali rol hisoblangani uchun farqi yo'q. Keyin bu kinoda bilasizlar, kema cho'kayotgan paytda Titanikda birinchi bo'lib idish tovoqlar sinadi, keyin mebellar sinadi, keyin sekin aktyorlar cho'kishni boshlaydi. Bu kinoda unaqa emas. Bu kinoda birinchi bo'lib konfetlar cho'kishni boshlaydi. Keyin sekin aktyorlar, mebellar kemaga o'tib ketilinadi. Keyin yana bu kinoda agar Javlon aka ishlaydigan bo'lsa, bu kinoda eng zo'r joyi hali skripkachilar bor-ku. Hali kema cho'kayotganda ham qahramonlik qilib oxirgacha choptirishadi skripkasi. Bunda unaqa emas. Cho'kishni boshlaganda ham skripkachi hali liftda qamalib cho'kib o'ladi o'shitdi. Bu kinoda agar Javlon aka ishlagan bo'lganda, xullas bu kinoda oxirida qiz cho'kib ketib o'ladi. Onalarni qayiqqa solib jo'natib yuboradi-yu, ular qaytib kelishadi. Rametova boshchiligida qaytib kelishadi. Va mana qaraydi. Qarasa o'g'li suvda yotib. Menga qaradi deydi. Sen nima o'ylaydi bo'qqan bolamni suvga tiqib qo'yding deydi. O'rnini almashtirib qatdi. Qiz muzlab cho'kib o'ladi. Keyin eng zo'r joyi bu kinoda ovoz bering deb keladi-yu. O'sha paytda hamma tirik bo'ladi. Endi ovoz bering degan paytda bu Titanik emas, degan emas. Unda ani qo'shilib ketayotgan bo'ladi. Ali mani dadam kapitan, uyimizda kapitan. Ani triler o'ylaydiki, ani qo'shiqqa ovoz so'rayapti deb o'ylab, o'zini hammasi o'lganga savoladi. Keyin agar bu kinoda Javlon aka endi o'ylayotgandirsizlar, Javlon Shodmonovni o'zi olgan kinoda nimaga o'zi yo'q deb. Bu kinoda hattoki Qobil Karimberdiyev ham bor, Javlon Shodmonov ham bor. Hozir kinoni boshidan eslataman. Javlon akami bitta joyda chiqqan, Shukr akam, Otabek aka, Dilshod aka, Halima opamlar kemani chuga chiqishadi-yu, o'shalarni ichida Javlon akam ham bo'ladi. Faqat ko'rinmay ketadi. Ha, Qobil akam bitta joyda chiqqan. Kema cho'kayotganda haligi aka bo'ladi-yu, sekin bildirmasdan. Ha, shu joyda Qobil Karimberdiyev bilan. Men bularni gapirishdan maqsad sizlarni kinolaringiz ustidan kulish emas. Aksincha, sizlarni ishlagan kinolaringiz balkim Oskar olmagandir. Lekin sizlar bizga Oskardan da zarurroq, afzalroq bo'lgan kulgi tabassumni bera olgan o'zbek tomoshabinini Oskarchilari sizlar. Rahmat sizlar. Assalomu alaykum, millionlar o'yini bo'lgan futbolning ashaddiy muxlislari. Mana bugun futbol ichida
futbol atrofida ko'rsatuvga xush kelibsiz. Bizning bugungi mehmonimiz futbol eksperti, psixolog, o'qituvchi, juda ham ko'p o'ziga yarasha qobiliyatlari bor. Qolaversa Samvel Babayanning eng yaqin qo'shnisi bo'lgan Umid Chang, marhamat. Umid aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Charchamasdan. Qanaqa ko'rsatuv bu? Futbol ichida, futbol atrofida degan ko'rsatuv. Karisligingni ko'rib, men ham karismanda, biror-bir karislar serial olyaptimi debmanda. Marhamat. Umid aka, xush kelibsiz ko'rsatuvimizga. Ko'rsatuvimizni ko'rib borasizmi? Ha, albatta, ko'rib boraman, chunki o'g'lim juda ham ishqvoz. Ko'rsatuvga mazza qilib ko'ramiz. Savolim, Toshkentga ko'p kelasiz, to'g'rimi? Ha, Toshkentga juda ham ko'p kelganman, 50 martacha kelganman. Ha. Shu birinchi marta shu toshkentlik do'stimga shu qarz bergani kelganman. Ha. 49 marta o'shani olgani kelganman. Yaxshi, yaxshi. Kecha ham kelsam, bir ajoyib narsaga ko'zim tushdi-da, shu bitta domda svet yo'q ekan. Shunday mazza qildi. Shunday mazza qildim, bo'lar ekan-u odamga o'xshab yashasa. Keyin shunda qarasam zapravkada benzinga o'chirdi. Bo'lar ekan-u odamga o'xshab yashasa. Mana xabaringiz bo'lsa, futbol yulduzi Carlos Puyol O'zbekistonga tashrif buyurdi. Paxtakor Olmaliq o'yiniga tushdi. O'sha qanaqa o'tirganini bilasizmi? Ha, juda ham e'tibor berdim. To'pni tepyapti, odamlar tashlanyapti-da to'pga. O'sha Puyol o'sha o'yinga qanaqa o'tirganini ko'rsatib beraman. Marhamat, o'yin boshlandi. Paxtakor Olmaliq o'yini boshlandi, shunaqangi shiddat bilan Puyol o'tiribdi. Puyol aka. Ha, o'yin zo'r, uzoqdan kelganda, uzoqdan. Yaxshi, yaxshi. Keyingi savolim, mana O'zbekiston jahon chempionatiga chiqa olmadi terma jamoamiz. Shunga agar mabodo O'zbekiston terma jamoasi jahon chempionatiga chiqqanda ularning yurishi qanaqa bo'lardi? Ha, ko'rsatib beramanda, lekin ko'rsatib ber. Yurakka yaqin narsa savol berdingda, agar jahon chempionatiga mabodo chiqib qolganimizda qanaqa yurardi? Qolmadinglar. Ha, bu birinchi marta emas-u. Qo'y muzikani. Marhamat. Xonandalarimiz hozirgi kunda qo'shiqlarini tinglab borasizmi? Ha, tinglab boraman. Masalan, endi fikrlaringizni eshitamiz qo'shiqlar haqida. Ozodbek Nazarbekovning ushbu qo'shig'iga fikringiz. Anjanliklar chaqaloqni ham sizlashadi anjanchasiga. Haqiqiy, haqiqiy milliy qo'shiq. Mazaqib eshitaman, mazaqib o'ynayman. Mana endi Alisher Fayzning Hay hay degan qo'shig'i. Haqiqiy mazza hozir kunda hit bo'layotgan qo'shiqlarimizdan. Ana endi Bojalar guruhining Anjir qo'shig'i. Anjir, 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 anjir. Shunaqa qo'shiqda u. Yaxshi, yaxshi. Endi Umman guruhiga qanaqa qaraysiz? Umman guruhiga. Choydan quy. 3 martalab quy. Xo'p, juda ham yoshlar bo'lib qo'shiqlarni aytishadi. Endi san'at haqida gap ketdi, aktyorlarimizga yuzlansak. Aktyorlarimiz haqida fikrlaringiz bo'lsa. Aktyorlar ham haqiqiy, yaxshi hozirgi kunda o'zbek klassik ko'rinishga ega bo'lgan aktyorlarimiz bor, lekin bitta narsani aytib o'taman, shu aktyorlik ekan deb pul bersa, shatlandiyani yukalarni kiyib olsa chiqish shart emas bu. Yaxshi, yaxshi. Jiddiy bo'lib chiqsa bo'ladi. Indigo ko'rsatuviga hozir bizdan keyin Indigo bo'ladi. Sizning qobiliyatingiz bormi? Men o'zi o'sha Indigo ko'rsatuviga keldim. Ha, nima qobiliyatingiz bor? O'sha mazza qilib bir o'sha meni hech qanaqa qobiliyatim yo'q. Ha. Hozirgi zamonda hamma kachok, hamma aqlli. Hozir hech narsani bilmaslik ham o'sha Indigo'da. Yaxshi. Masalan, men umuman kino olishni bilmayman. Ha. Bu qobiliyatim lekin Jonon Shodmonov o'zlashtiryapti. Yaxshi, yaxshi. Keyingi savolim, mana siz kung fu usullarida hayotdan keng foydalanar ekansiz. Juda ham yo'lma-yo'l har doim kung fudan foydalanasiz. Shu menga o'rgatsangiz endi ko'chada har xil vaziyatlar bo'lib qoladi. Shu menga o'rgatsangiz kung fusidan. Mayli, ko'zing qisqa lekin. Mana ikkita barzangi uchrab qoldi. Qani stoykalarni o'rgataman, sizlarga ham taklif qilaman. Ikkita barzangi juda ham kuchli odam bilan urishyapsan. Chap qo'l oldinga. Ha?
burgut çakarış. Aha. Yo, tug'ayotgan burgut emas. Aha, erkek burgut. Aha. Aha, o'ng qo'l tepaga. Chap oyoq tepaga. Jahl bilan chap oyoq tepaga. Ha. Jahl bilan qarab, ular juda kuchli. Sekin o'ng qo'l oldinga. Sekin. Assalomu alaykum aka. Uzr, uzr, ming bor. Bilmay yeb qo'yibmiz. Endi shu holatdan ular qizishib ketdi. Qizishib ketdi. Jahl bilan tiz qo'ysa, yana bir marta shunday. Yana o'sha burgut qarash. O, chap qo'l pastga, o'ng qo'l o'ng cho'ntakka. Sanaymiz 1 2 3. 3tasi 15 ming bo'ladi. Mana aka, oling mashini yeb gummani yesangiz mazza qilib yaxshi bo'lib ketasizlar. Yaxshi, yaxshi. Endi keyingi savolim yoshlarimizga maslahatlaringiz hozir kundagi yigitlarimizga. Yigitlargami maslahatim? Juda qiyin emas. Unaqa muhabbat, ishq degan narsa emas. Qizlar uchun prosta erkak bo'lish xolos. Prosta erkak bo'lish kerak xolos. Rahmat, rahmat. Ana endi bo'ldi, bo'ldi Azimjon. Boshlovchi kelyapti. Boshlovchi kelyaptim. Hazillashib o'tirdingiz. Men shuncha gapni maymunga gapirdimmi? Uzr, do'stim. Ozga qarab gapir, aka. Uzr. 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 Devori ham quloqi bor ekan. Umid aka, ko'rsatuvimizga yo'dimasdan kelganingizga kattakon rahmat. Ko'rsatuv haqida fikrlaringiz bo'lsa, ko'rsatuv juda ham yaxshi, ko'rib tomosha qilib kayfiyat bag'ishlaydigan ko'rsatuv, o'z nomi bilan o'sha Zo'r TV, o'z nomi bilan Zo'r TV. Endi bitta tabassum ulashgan, kulgan odam 8 ta tuxum yegandek bo'lar ekan-da. To'g'ri. Demak, hozir nechta odam bor mana shu yerda? 40 ta 50 ta odam bor. O'sha 40 ta 50 ta odamdan menga 8 ta tuxum pulini yig'ib bering hozir. Qarsagilardan rahmat, Umid aka Umarov. Rahmat, tashakkur.